Salom do'stlar. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan yana birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham kerakli programmalardan biri. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu programmani ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmani ochamiz. Programma ochganimizdan so'ng mana bu yerda turli bo'limlari chiqib kelmoqda. Bu programma bir vaqtning o'zida, ya'ni bitta programmani o'zida sizga juda ko'plab suratlarni har xil ko'rinishga keltirib berish xususiyatiga ega programmalardan biri. Xo'sh, birinchi bo'lib mana Collage bo'limini ko'rib chiqamiz. Bu yerdan siz xohlagan rasmlaringizni tanlashingiz mumkin va ularni bir qancha rasmlardan bitta rasm taxlashingiz mumkin. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Xohlagan stilga qo'yib, chiroyli fonlarda siz o'z suratlaringizni joylashingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma yana ko'plab funksiyalari bor. Hozir sizlar bilan birgalikda ushbu bo'limlarni ham ko'rib chiqamiz. Xo'sh, mana bu yerda filtr bo'limi bor. Bu yerdan siz xohlagan birorta bir suratingizni olib, ushbu suratga filtr berishingiz mumkin. Masalan, mana bu rasmni ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek har xil ko'rinishni chiqazib beradi. Xo'sh, mana bu yerda yana boshqacha bo'limlari bor. Bularni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Juda ham ajoyib, qulay programmalardan biri. Bundan tashqari mana eskiz qilishingiz mumkin yoki har xil fonlar qo'yishingiz mumkin. Mana masalan, mana bu suratni olamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek juda ham chiroyli ko'rinishga keladi ushbu surat. Mana bu yerda juda ko'plab funksiyalari bor. Bemalol ko'rib chiqishlaringiz mumkin. Undan tashqari fon ham almashtirishimiz mumkin. Fonini ham xohlagan birorta suratni o'zingiz to'g'rilab chiroyli ko'rinishga keltirishingiz mumkin. Saqlanib tugmasini bosish orqali siz albatta telefoningizga saqlanib qilib olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ushbu programmani boya aytib o'tganimdek bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagi silkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi.